O'qima, o'qima, o'zingni tutib tur. Agar xabar kelishi bilan o'qisang, telefoning tepasida kutib o'tiribdi deb o'ylaydi. Biroz vaqt o'tsin. Bir maqolada o'qigandim, kamida 6 daqiqa kuting deb yozilgandi. Ko'zimni bo'yaganimga necha daqiqa bo'ldi ekan? Hali 10 soniya ham bo'lmabdi. Shoshma, ustki kiyimimni kiyib kelay, biroz vaqt o'tardi. Oy, feruza rang menga juda yarashadi, bilasanmi shuni? Lab bo'yog'imni surib olay. O'zimni boshqa tutib tura olmayman. Hech bo'lmaganda biror ishora ber, nima qilay ekan? Juda ko'p vaqt o'tdi. Oyim ham ancha chalg'itdi. Qochaman. Kechagi oqshom juda ajoyib o'tdi.